Uylanmagan ekan 22 yoshda hali vaqtlimasmisan Usmonjon? Bizaga ham kelin kerak. Charchadim mana opa. To'g'risini aytishotdi oyi. Bo'tdi ham kuyovlar yo'q-ku. Bular xohlayotgan kuyovlar qani uyim joyim deydigan. Hammasiga o'xshamaydigan. Jon xudo deymanki o'xshasa. Shavkat kim bo'ldi endi? Bekor kelganim yo'q, mana uylanmoqchiman. Mana bu juda ham mana Suzmaxonning naqasi. Hammasini qarang, baqir shuni. Voy nima qipti hammasiga? Balkim o'zim ham yerga tegari kelgandir. Ko'z uchtirib sizni kimdir olaman. Uylangani qo'rqib ketyapman, to'g'risi bor bu gaplarni eshitib. Nega o'ylanish niyating bo'lsa, mana shu birinchidan qolmagin, keyin odamlarni esdan chiqib ketasan. Yashang. Assalomu alaykum azizlar. Haqiqatan ham bugun kulgu kuni. Kulganda esa inson 7ta tuxum yutganday bo'lar ekan va dunyoning bor g'amini unutar ekan. Xonadoningiz tinch. Oilangizda halovat bormi? Demak, baxtlisiz. Kuling, mazza qilib hayot gashtini suring. Biz esa Zo'r TV telekanalining yor-yor dasturi ijodkorlari 1 aprel bayram soniga bag'ishlangan maxsus sonini boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlar. Har doim kulib yurish Allohim hammamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum. Har doim uyda kulib yurgan tomoshabinlar. To'xtamurod aka, bayramingiz bilan. Bayram? Ha. 1 aprelini sizni ham bayramingiz-ku. Azizlar, do'stlik ordeni sohibi, xalqimizning sevimli aktyori To'xtamurod Azizovni ham agar ijozat bersangiz, barcha bizni tomosha qiladigan sodiq va sodiqa muxlislarimiz nomidan tabriklasak. Rahmat. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Dastur avvalida esa biz mamnuniyat bilan bugungi hamkorlarimizni eslatib o'tsak. Va albatta ajoyib anjon paypoqlarini bizga taqdim etayotgan biletaga, Vantage shirinliklariga, bizga bejirim kiyimlarini, liboslarini taqdim etayotgan Volidam kiyimlar do'koniga va albatta ko'rinish uchun esa bugungi Narayan salon stilisti Shahnozaxonga chin qalbimizdan minnatdorchilik bildiramiz va 1 aprel bayram sonini boshladik azizlar. Xo'sh. Demak, bugun bizda Qodirxon va Ko'ngil seriallarini aktyor va aktrisalar bo'lishar ekan. Bayram hazilimizni to'g'ri qabul qilasiz degan umiddamiz azizlar. Bugun chin dildan miriqib kulamiz. Kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat keling. Abduhamidov Usmonjon Toshkent shahridan uylanmagan, yoshi 22 da. Respublika estrada sirk kollejini estrada aktyorlik fakultetini tamomlab, hozirgi kunda Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universitetida musiqa madaniyati fakultetining 4-chi bosqichida tahsil olmoqda. Kuyovlikka da'vogar bu ishtirokchimiz Qodirxon seriali orqali barchamizga yaxshi tanish, kelajagi porloq aktyorlardan. Hayotda hamma narsaga o'z kuchi bilan erishishni ma'qul ko'ruvchi Usmonjon iboli, xayoli, eng asosiysi ota-onasini doimo hurmat qiladigan va oilani birinchi o'ringa qo'yadigan qiz bilan baxtli turmush qurish niyatida bugun yor-yor ko'rsatuvga kelgan. Eh, hey. Alaykum assalom. Kelinglar, qani-qani, marhamat, marhamat. Odamlar-ku. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. O'zingizlar charchamayapsizlarmi? Rahmat, rahmat. Nafisa opa? Bu yaxshi ishlarni, xayrli ishlarni boshlab yuboribsiz-da Shavkatjon bilan. Ikkita, bittasi jiyanim, bittasi o'g'lim. Tushunmadim. Shavkatjon ham uylantirishga olib keldingizmi? Albatta, albatta, bekor kelganim yo'q, mana uylanmoqchiman. Qo'ysiz-chi Shavkatjon, e? Rostda? Voy, rost, behazi. Kelinim kelib sochimni bittalab yuradi-yu mana. Yo'q, yo'q, rostda, rostda. Men o'zim niyat qilib yurardim, uy joy olsam, mashina olsam albatta uylanaman-da. Mana yor-yorni anchadan beri kuzatib yuraman-da, o'z to'g'risi. To'xtamurod aka, bu yoqni o'zingiz hal qilasiz. Mayli, Shavkat, agar hamon shunaqa o'ylanish niyating bo'lsa, mana shu birinchidan qolmagin, keyin odamlarni esdan chiqib ketasan. Ikkinchiga o'tib ketmasin. Yo'q, shunaqa tez to'y qilishimiz kerakmi? Ha, shu, shu. Bo'ldi, qani kelinlar, ko'rsatinglar. Hozir keladi. Yo, to'xtab turinglar, endi Usmonjonga o'tamiz. Usmonjon. Qodirxon serialidagi, doim kulib turadigan bolachamiz. Xo'sh. Uylanmagan ekan 22 yoshda, hali vaqtlimasmisan, Usmonjon? 22 manimcha. Hozir vaqtida. Bularni yo'q deb menga da. Ayni dami shu. Mana bo'ldi, hozir ham kelin kerak. Charchadim mana opa, ha deb bosh ovqatga qarayverib. To'g'risini aytishotdi, oyi. O'zingiz ham rahmingiz kelmadi. Ha, Usmonni mayli ko'ramiz. O'ylab ko'ramiz hozir buni. Nafisaxon, rostdan ham o'ylantirishga olib keldingizmi Shavkatjonni? Ha, 2 edi, 3 bo'lib ketishyapti-ku. Xo'p, azizlar, demak, Shavkatjon Komilov o'ylanadimi, yo'qmi? Dastur so'ngigacha bizni kuzatib borsangiz, bu sirdan voqif bo'lasiz. Usmonjon ham to'g'risini aytsam, xudani bog'lab kelingan qo'yga o'xshab majbur kelib o'tiribdi. Chunki aslida o'ziga qo'yib bersa, hech ham o'ylangisi yo'q. To'g'rimi yo'qmi Usmonjon, to'g'risini ayting. Siz to'g'ri gapirasiz. Ana.
Oz 2-3 yil bor yana Muhabbat opa. Bir xil bolalar 22 yoshda uylantiraman desa jon deydi ya. Voy uyda jon deb yotuvdi. Sizdan uyalyapti. Biz uyalchim bola. Uylantiraman deb o'tkalardi. Uylanmasang hech bo'lmasa menga o'xshab qarab qolasan. Nafisa xola, rollaringizda ham shu kelinlarni ko'p qiynaysizda. Endi mendeki bo'lishmasin deyman de, ibrat olsin deyman. Sabriya bechorani olib borib keldiz. Bo'lmaysan menga kelin deb. Sabriyani olib bermasligim aniq edi boshidan. Bitta o'g'limga Sabriyani olib bermayman, to'g'rimi? Yaxshi qiz edi-ku. Yo'q, men talablarimga javob bermadi. Aynan Sabriyani chaqirganman, Omina opa. Demak, kelinlikka nomzodlarimizni birma-bir chaqirishni boshladik azizlar. Eslatib o'taman, ayni damda siz Zo'r TV telekanalining Yor-yor dasturining maxsus 1-aprel bayram soniga bag'ishlangan sonini tomosha qilyapsiz. Xo'p, keling, kelinlikka nomzodimiz marhamat. Xo'jayeva Sabriyaxon Toshkent viloyatidan turmushga chiqmagan, yoshi 22 da, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutini tamomlagan, kelinlikka da'vogar bu qiz Ko'ngil serial orqali barchamizga juda yaxshi tanish. Yosh aktrisalardan hayotda nima bo'lgan taqdirda ham maqsadlari sari intilishdan to'xtamaslikni o'zining shiori deb bilgan Sabriyaxon bo'lajak turmush o'rtog'i mehribon, qat'iyatli, ota-onasini hurmat qiladigan va jasoratli inson bo'lishini xohlaydi. Abdusalom va Mahliyoxon Toshkent shahridan turmushga chiqmagan, yoshi 20 da, Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universitetining 3-chi bosqich talabasi. Kelinlikka da'vogar bu ishtirokchimizni ham siz Ko'ngil seriali orqali juda yaxshi taniysiz. Kelinimiz nafaqat aktrisa, balki yaxshigina tadbirkor ham. Hech qachon harakatdan to'xtamaslikni o'zining shiori deb bilgan Mahliyoxon dunyoqarashi keng, o'qimishli, insofli, mehribon inson bilan oila qurishni orzu qiladi. Xullas, oilaviy byudjet ingizga o'z hissasini qo'shadigan tirishqoq qizlardan. Har ro'zg'or-g'or tayyor iqtisodchi kelin ro'zg'oringizni ham boyitadi. Nima dedingiz, kuyov bola? Ana, ana. Ha. Kela qolinglar. Assalomu alaykum. Abu hali kelinlaringizni kelinlikka hali nomzodlar deb chaqiribsiz, yor-yor aytib kiryapsizmi? Ha, endi yor-yor ko'rsatuvga yor-yor aytib kiradi deb muhabbat qilib. Yaxshi niyat. Yaxshi niyat yarim mol. Omina opa. Kiyovlarning rangi uchib qoldirmagadir. Sabriyaxon ham rolda shu otis ismingiz ham hayotdami? Yo'q, kinoda Sabriya, lekin juda ham ko'pchilik Sabriya ismi bilan uje tanilib bo'ldim. Men sizni Sabriya deb yaxshi ko'rdim-da, qaynaysi urush o'tirman hozir. Omina opa, hozirgacha mening nomim necha marta o'zgargani bilasizmi? Baxt formulasi. General qaynona. Yor-yor. Mana endi yor-yor. Nomlarimiz o'zgaraveradi bizani. Xo'sh, Sabriyaxon, asli ismingiz nima endi? Asl ismim Muborak. Menga xalaqib beryaptimi desam, muhokama qilishni boshlashibdi allaqachon. Nima bo'lsa ham Sabriyani tanlama deb o'tiribman. Ana. Nega ekan? Voy jon desin, tanlasa. Shundoq qiz, ha? Ana. Ana. Hammasini qarang, baqirishini. Baqirsak ham qo'ynimiz rasa toza, lekin bilasizmi? Yo'q, ikkala qiz ham emasmi bular? Ikkalasi mani jiyanim. Sabriya 22 yashar, Mahliyo 20 yashar. Juda ham bu juda ham ana shaddod erkak sifat o'zimga o'xshaydi. Mana bu juda ham ana sizma xonim naqasi. Endicha shu dodani berasizda bechora kelinlarni. Endi dodani bermasangiz hozirgi kelinlar muhabbat opa o'zidan ketib qovatdi de, qaynanani bir tinga olmaydi hech qaysi. Baqir chaqir qiladi, 10-11gacha uxlaydi. Ovqat qildiradi bir xil qaynanalar kelinlar qaynanasiga. Shuncha mamnun bo'lish kerak azgina deyman. Ayniqsa uxlashi yomon. Gapirmay. Kechasi 4gacha internetda bo'ladi Omina opa. O'ynaydimi bunaqa? Yursa ham qo'lida. Qaynana qaynamasa kelinlar aynimaydi. Voy, qaynana hech qachon qaynamaydi. Qaynana faqat bolam shuni qo'sha qarsin, aqlli, xushli bo'lsin deydi. O'zimizdan o'zimiz baqirmaymiz opa. Qaynana yaxshi gapirsa, kelinlar ham boqli turadi. Nafis. Uylangani qo'rqib ketyapman, to'g'risi bor bu gapni. Nega? Juda qo'rqinchli ikkita qaynanasini olib kelib o'tkazib qo'yibsizlar. Namuncha qaynanalar yomonlis, bechari 20 ga kirgizib bolasini oq yuvib, oqtarib uylantirsa, bitta chiroyli qizni olib bersa-da hurmat qilmay o'tirsa, bechari qaynanaga ham qiyin bo'ladi.
Ben kaynanalarını yomalavatkanım. Ben kelinlerine dadını veriş gereydim ama. Siz aldın düşünüp kegin yapın yapın. Kelinlerine dadını veriş gereği. Bir kere buruğunu bolası mı? Buruğunu bolası. Karim, bulege yakışık yapıramız, asalım, ha. Canım diyemiz mi? Bule uzdegiden kedip, okatın şarkısından çıktı. Vay, ne batırasız, opa. Gideceğim uzdan kedip. Vay, internet çıktı, bala çıktı, internet çıktı. Yambı, yambı. Yok, telefonu yapın. Koyun, yambı. Koyun, yambı. Koyun, yambı. Sürgülü, vay, avazini uçursan şüpiyon. Uçur. Asan oylanış niyetim var ekan. Yorga kelin nima qilardin? A Qodirxonga etsang bitta ot baqarni ajralib kelgan qizini qo'yardi qo'yardi. Nimaga kelasizdim? Gapirgan gaplari kulmanma. Ot baqarni qizini qo'yar ekan deb. Yo'llarni ustidan kuladimi? Hammasini ham o'tirishdi. Voy nima qitamasiga? Ana voy ol ne baqiryapti? Sochiz yozaganingiz. Sochiz yozaganingiz. Bu chochi oshdi. Hammasi sochilar yoy vaqtli yig'ib kelib. Balki o'zim ham yerga tegar ekan durman. Qattiq. Sizmi? Albatta. O'zi uchib turibsiz kimdir olaman. Zövlengen geldi opa. Can miyim var odur? Cancaz demez. Bizi vaktiyiz açılgenmiş kılıp. Daha güşkür. Okey, miyim kudası haber versin. Hazırca biz uçalarımız cim oturduk. Maylı mıyım da azgın sual cevap kılsak? Nafisa Khan maylı mı? Hop maylı, kudaya şükür. Osman Can. Nabi. Uzun sizge kandaya kızlar yok adı. Uzun yekele diyen bu siya asasisi. Azgınımı siyemiz mi? Doğrusu net vuri. Kim otursa de. Asasisi uzun kele diyen bu siya. İşte ibali, hayali. Birinci oranda otonamni xizmatini qiladigan. Ha. Soliha qizlar yoqadi. Otonamni xizmatini qiladigan. A buni ertalab choydamlab bersin deb turibdi. Ha. Boshqa ishi kerak emas. Yo, xudo agar bir daqiqa bersin. Yo'lni olib boradigan bo'lsangiz, har ikkala yo'l kesishyapti lekin bitta manzilda. To'g'ri. Ona bilan bola deyarli bir xil gapiryapsizlar. Usmonjon, o'zim o'rgilay o'g'lim. Meni sevadigan, ota-onamni hurmat qiladigan, kattaroq oting endi ya, niyatni ya. Tog' surasak qirga erishamiz, o'g'lim. Xo'p, qani ha? Birinchi o'rinda o'sha oilani birinchi o'rinda tutadigan. Ha, yashang. Ota-onamni hurmatni qiladigan. Ana. Meni sevadigan. Yashang. Asosiysi ammasiga o'xshamaydigan. Voy, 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 jon xudo. Menga o'xshasa, shunday qizlarni katta qilganmiz kichiklarida. Mana shularda aqlli, xushli ota-onani sevadigan, qaynonani qadriga yetadigan shu qizlar bo'ladi. Sabriyaxon, o'zi asl ismi nima dedingiz? Muborak. Muborak. Shunday chiroyli ismingiz bor ekan-a. Sabriya deganda ha demay qo'ya qoling. Muborakxon. Meni qiynagan mana shu qarshilikda o'tirgan ayol. Bugun yana kelib bizga talabgor bo'lib kelibdi, qarang. Ha. Gulzepa shetda ham tinch qo'ymas ekansiz demani. Voy, o'g'illariga ham bermaydilar, bularga ham bermaydilar, ko'rasiz. Baribir o'g'limga ham bermayman sen. Nimaga? Ko'rmi, cho'lami, so'ylami, nimaga ham bermaysiz? Pichoq ko'tarib yugur yurganini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Qo'rqaman. Tanladingmi? Tanlash ki kız yok, az kızla çıksa. Yapırı uğrat. Kutlayan kiyole yok. Kali kiyole. Kali kiyole. Bula haklavatken kiyole, kali uyumcayım dedik. Zaten boşlandı, yollandı, kutlarıyla da geldi yok. Lekin çi? Ammeyle yokşamasıyla böldü. Amması yobanmaz, amması yobanmaz. Amamız zalatoy. Amma tülle brilliant, buna amma umumayyum. Hala ben şu kızı yapıram mı? Amasi yapırmadın. Hangi tiyizmasından yapırıyor Usman? Eğer avazını uçurmasa, kıldağından uzun boğaman. Hop, mayla. Ammeyizge okşamasız böldü. Sabriyaxon, mana sizni o'zingiz birovni haqqiga xiyonat ham qilmaysiz va albatta chegaringizni bosib o'tishga ham qo'ymaysiz. Endi bu xarakter kimdan o'tgan sizga? Bu xarakter onamdan o'tgan. Onajon shunaqami? Onajon shunaqami? Ha. Ha, yaxshi. Erkak sifat ayollar qanaqadir hayotda ko'p qiyinchilik ko'rgan va juda ham ko'p narsalarga faqat o'zi erishgan, birovga haqqini ham bermagan, birovning haqqini ham yemaganlar. Siz ham shunaqa bo'lish xohlaysizmi? Xohlasam, xohlamasam o'sha shunaqa bo'ldim. Avtomatikki onamga o'xshadimmi? Xo'p, mana shunday xislatlar o'zi aslida erkaklarga yoqadimi, Shavkatjon, Usmonjon? Juda ham qiziq savol lekin. Men qiziqdim shu javob. To'g'risini aytsam, menga ko'proq hammasining xarakteri yoqdi. Voy xudoga shukr, yorug' ulug'larga chiqdi. Yo'q. Ana yo'q, pismiqdan qo'rqsiz. Yaxshi qiz bo'ladi, yerga tegandagi o'ynatadigandan ko'ra. Shavkatjon. Suyunch filmdagi aytadi-yu. Shu nevara qizingni o'zim kelin qilaman. Choynayni kirib bo'lmaydi ichida muhabbat apa. Yo'voy, yo'voy. Yo'voy, bemalol qo'yib yuboraveradi. Shavkatjon, menga yo'voy mushuklar yoqadi-yu.
ideal ayol degan nimani tushunasiz? Endi ayollarni birinchidan yomoni bo'lmaydi. Xunigi ham bo'lmaydi. Ayolni tarbiya qilish erkak kishining qo'lida-da, to'g'risi. Endi uni uyiga olib kelib olib, urib, tepib, chochini sipirga qilib, xizmatkor qiladigan bo'lsa, voy siz aytgandagi, albatta uning tili chiqadi, o'zgaradi. Agarda chiroyli tarbiya bersa, albatta. Ayol kishini tarbiyasi baribir ota-onasidan keyin erkak kishining qo'lida. Shavkatjon, bitta narsada sizga qanday ayollar yoqadi desa, xuddi Shavkatjonga o'xshab, menga pismiq, jimgina o'tirib, qobog'iga o'ralib olib, keyin turmushga chiqqandan keyin shaxt etib tili chiqadigan emas. Menga aynan ochiq, ota-onamni oldida tarbiyali, izzat ikromli. Men bilan bo'lganda esa tamomila dunyodagi eng quvnoq ayolga aylansin degan ekanda. Xo'sh, qo'shlasmi yo'qmi? Albatta, albatta, shu bo'yib o'tgandek, xuddi shunaqa fikr. Menimcha bilmadim, ko'pchilik erkaklarning fikri shunaqa bo'lsa kerak. Ko'pchilik Usmonjon, qo'shlasmi shu gapga? Yo'q, sizga boy aytdi-ku, og'ir vazmanda deysiz. Gapingizdan aniga aynimang, Usmon. Yo'q, menga shu endi bor gapni yuzga tip tashlayursam bo'lmaydi. Misol uchun odamga aytsangiz, kimdir qo'ni deb qoladi shu narsa. Ayniqsa erkaklarga. Ayniqsa erkaklarga. Men o'sha o'zim fikrimda qolaman. Bola yoqar ekanda, uni pismo'la yoqar ekan, to'rsin deb yo'q. Pismo' demoqchi emasman. Pismo'mas. Pismo'mas. Tili shirin bo'lsin. Yoqar ekan, yo'qmi? Tili shirin bo'lsin. Kelib pismo'mas. Bor narsani yetishadi. Yo'q, ayol kishiga yarashmaydi-da hamma narsani chapillatib gapirib tashlayurish. Sal ibosi bo'ladi, to'g'ri, lekin to'ppa to'g'ri oyi. Top top. Xo'p, mayli. Ayol kishiga erkak sifatida agar urushmoqchi bo'lasanmi, so'kmoqchi bo'lasanmi, nima ko'ningda bo'lsa, basharasiga yetma. Qog'ozga yozib qo'yib, yoniga tashab ketgin, qaytib kelguningcha o'rinib qoladi. To'g'ri. Ana, eshitdingizmi? Bu mahorat darsi qo'shiladigan. Endi biz hozir iskanjani ham, ko'ngilni ham Qodirxonni ham hammasini bir chekaga surib qo'yib qo'yamiz. Albatta bolalikni ham mayli endi hammasini bir chekaga surib qo'yamiz. To'g'risini aytasizlar, qizlar, Muborakxon va albatta Mahliyoxon. O'zi sizlarga hayotda qanaqa chin ma'nodagi umr yo'ldoshi bo'lishni Xudodan so'raysizlar va qanday yigitlar o'zi sizlarga ma'qul keladi? Fe'l atvorilardan kelib chiqib. Qanday inson so'ragansizlar? Qani marhamat. Mehribon. Albatta aqlli, oilasidan chiqmasin. Har bitta gapingiz yozilyapti. Demak, birinchi o'rinda sizga mehribon bo'lsin. Mehribon juda ham qo'rqmayman. Ikkinchi. Aqlli, esli xushli. Aqlli, esli xushli, xo'p. Albatta ota-onasini hurmat qiladigan. Aha. Va bolacha qilmaydi. Xo'p, sizga ham navbat keladi. O'zim o'rgilay muloyimgimdan. Ha. Oilam, ayolim, ota-onam deydigan inson. I shuni xohlardimki, xarakterlari nima deydi? Chortkesar xarakterli insonlarni yaxshi ko'raman. Qanaqadir men ham ana shunaqa xarakterli hammangizga o'xshab ketgansiz. Shunaqa chortkesar dangal insonlarni yaxshi ko'raman. I mana aytishadi ko'p bolalar, "Men bu qizga nega uylanmayapsan?" desa, "Ey, u qiz menga berishmaydi" yoki "U qiz menga tegmaydi" deb yuraveradi-yu. Men xohlaymanki erkak shunaqa bo'lishi kerak emas. Masalan, men o'zim o'g'il bola bo'lganimda albatta kurash kerak, kurash. Kurashni xohlardim-da. O'sha qiz uchun. Yo'q, bola, kimsiz bilmayman. Sekingina, nimalarni tushunayotgandirsiz, ishoralarni ham tegdirib ol. Yo'q, bola, yo'q. Topadi. Mana ikkala o'yinga bitta savolim bor. Ha. Mana sizlar aktrisasizlar, to'g'rimi? Turmush o'rtog'ingizlar aktyor yoki san'atkor bo'lsinmi yoki boshqa sohadagi odam bo'lishini xohlaysizlar? Ana. San'at sohasidan bo'lishini xohlamasdim. Yoki kadr orqasidagi inson, yoki san'at sohasidan uzoqdagi inson. Ana senga ko'ngil, mana senga ko'nib yashayib deganim. Boshini shu savolni bermaysizmi to'xtabrot aka? Men kechirmagan bo'ladim, Shavkatjon, Usmonjon, ko'rdinglarmi? Yo, o'zingizlar rol o'ynasanglar mayli. Ular o'ynamaydi. Ustozingizga bataqa qilaymi? San'at. Yo, shoshmanglar, shoshmanglar. Men hali savolimga to'liq javob olganim yo'q. San'atkor bo'lishini aktyor bo'lish shart emas. Yem bitta gap bo'ldi. Kadr orqasidagi. Kadr orqasida kim bor? Rejissyorda endi? Yo'q, rejissyor ham kadr orqasida bor deyin. Yo, bilmadim, qanaqadir shu xo'p, kameraning ichidagi insonlardan saqal uzoqroqmi? Mana endi kadr orqasida ishlaydiganlarni men ham ko'rganman, ha? Hali kamera operatorni sim tortadigan odami bo'ladi, chiroqchisi bo'ladi.
Ayuradigan shopiri bo'ladi. O'shalar bo'lsa ham bo'ladi-da sizlarga. Endi u eng kami dedim oqchiman. Sanat sohasidan iloji boricha uzoqroq endi juda yaqin kelib qolsa ham shu kadr orqasida yetmaydi. Ko'ngil prodyuser bo'lsa-chi? Ko'ngil kinoda ijro etuvchining ko'ngli. Yashay. Buni ko'ngliga hech narsa qilmay yashay. Bularga hayotiy savol beraman kino odam emas. Endi bu yerda sizni kinoda o'ynagan ayolingiz o'tiribdi. Lekin qarang. Gulnora yomon qarayapti sizga. Yomon qarayapti sizga. Men ilgari ham yaxshi qaragan emas. Yo'q. Siz yaxshi aktrisasiz. Yaxshi aktrisasiz. O'shanchi sizdan kelishib olay. Siz menga tegmang, men ham sizga tegmayman. Ustoz to'g'ri qilasiz. Men ham sizga qo'shilaman. Umringiz uzoq bo'lsin. Studiyamizda anchadan beri bunaqa quvnoq kompaniyani deydi-yu. Ijodkorlar bo'lmagan, faqat yig'lab-yig'lab ezilgan ekan. Ezilgan. Voy, mayli, bugun haqiqatan ham chindan kamiga bayram bo'ldi. Baraka topinglar ya. Baraka topinglar. Endi bo'lmasa. Hali Nafisaxon javob beraylik-a. Bo'lmasa hozir yana-a. Mayli, bizga maslahat qilib o'ylab ko'ramiz. Ha. Mayli, lekin biz quruq jo'natmaymiz. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Albatta, bo'lmasa mana hozir. Gulnoraxon. Anjon paypoqlari-chi? Juda xalqimizga yoqayotgan bir yaxshi mahsulot bo'lib chiqdi. Va albatta bilidida ajoyib mahsulotlarimiz sizlarga. Sizlarni siylabsizlar, Alloh sizlarni siylasin. Quruq kelib mana 1 yil kafolati bilan. 1 yil kafolati bilan ekan. Albatta Vante shirinliklarini ham sizlarga taqdim etamiz. Voy ana. Mana marhamat. Azizlar, yor-yor dasturining xazinasi Xudoga shukr. Voy mana. Rahmat. Yashaylar. Topganingizga Alloh baraka bersin. Rahmat sog' bo'linglar. Xo'p, azizlar. Gulnoraxon. Sabriyaxon, Muborakxon va albatta Mahliyoxon xush kelibsizlar dasturimizga. Xush ko'rdik. Sizlarni ko'rib bahri dilimiz ochildi. Ha, endi iskanja bo'ladimi? Qodirxon bo'ladimi? Ko'ngil bo'ladimi? Baribir hammasi endi yor-yordan keyin baribir efirga o'tadi. Baribir eng zo'ri ko'ngil bo'vatdi. Yo'q. Ana men keyin bo'ladi o'zi. Hammasi yor-yordan keyin bo'ladi bu ko'ngillar. Xolisa. Shu haqiqiy e'tirofni yaxshi ko'raman. Sog' bo'ling. Xo'p, azizlar, bayram dasturimiz davom etadi. Demak, yana bir kellikka nomzodlarimizni chaqiramiz, o'ylaymizki, bular ham sizlarga albatta yoqadi. Iskanja filmini tomosha qilyapsiz-a? Demak, Nilufar xonim Hamidova, Shahlo xonim Hojiyeva o'zlarining Gulyora Ortiqova degan jiyanlarini olib chiqishyapti. Ha-ya? Kelin posha necha yosh deysizmi? 22 yosh. Ortiqova Gulyora xon 22 yoshda Farg'ona viloyatida dunyoga kelgan, turmushga chiqmagan. Kelinlikka da'vogar bu qizimiz sizga Ko'ngil seriali orqali juda yaxshi tanish. Seriallarda ajoyib obrazlar yaratishga ham ulgurgan bu ishtirokchimizning rassomchilik, dizaynerlik, ayollarni chiroyli qilib pardozlash hunarlari ham bor. Biror narsaning yaxshi yoki yomon bo'lishi sizning qanday qarashingizga bog'liq degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb bilgan Gulyoraxon iymonli, mehribon, doimo olg'a intilgan degan inson bilan turmush qurishni istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamma keldi. Ha, yana bitta hamma. Biz sovg'a bilan keldik. Mana bu gullar bu yo tomonga. Voy, kelmasdan rahmat. Omina bilan men sovg'a bormi deb o'tirdim. Men ham hayron bo'ldim. Endi sizlar har doim ko'rsatuvi o'zini o'zida sizlar boy va davlat ko'rinib sovg'a deb turasizlar, chiroyli bo'lib turasizlar. Endi biz Diyo tamoyiga bir... Ammaga. Şu yerde ammaga. Ammaga. Rahmat. İskençeden çıkışıp getişge hareket kılışı yaptı. Mayli bana bu sizge eken. Onaga. Bana. Güllerini bir hıdlap korseyle. Aslida bu suvun yüzilerini yuvup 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 işletesile. Min var teşekkür. Siz hakikaten hem Ali Cenab-ı Hadim ekensiz. Hoş gelipsiler. Hoş vakit bulin. Nilufar Xon yaxşı mısınız? Ben zor man. Hamması zor. İlhan okay. Daim zor bulin. Rahmat, okay. Rahmat. Oho. Avvalambor mana shunaqa bahor ayyomlari bilan, o'tgan Navro'zlar bilan, 1-aprel kuni bilan hammani tabriklaymiz va kirib kelayotgan roza Ramazon oylari bilan ham muborakbod etamiz. Muhabbat opa, kiyo qaysi birlari? A kiyo qaysi biri o'xshayapti kiyolikka? Bilmasam, ikkalasi ham kiyo. Ikkalasi ham kiyo to'ppa to'g'ri topdingiz. Katta kiyo, kichkina kiyo. Har ikkalasi ham bichim. Kiyomisan, kiyo bo'ladigan. Yoqdimi? Ma'manisi yosh kiyo, ma'manisi beva kiyo. A, tepadagisi-chi? Tul kiyo. Uchta kiyo. Menyuda har xil kiyolar bor deyiladi. Gulyoraxon, mikrofonni oling qizim, sizni ham ovozingizni eshitaylik. O'zingizni sipora tutchin deymi? O'zi sifoku.
O'z tabiatan sipog'inaku? Juda ham sipoq qizimizi. Tibbiyot bo'yicha ham ancha ma'lumotlari bor. Bazan. Adashmasam iskanjada o'ynaydilar, a? Yo'q, iskanjada o'ynamaganlar. Bular umuman deyarli kamdan kam rollarni tanlab o'ynaydilar. Doktor, vrach rolini o'ynaganlar. Lekin ko'ngil serialda ham o'ynaydilar. Bo'sh vaqtlarda kinoga. Ha, ko'ngildami? Ha, ha, ha. Kasblari juda ko'p, serqirra qizimiz shunaqa. Biz iskanja, ko'ngil, Qodirxon do'stlashamiz. Undaqa anu chetlashtirib qo'ymaymiz. Serqirra bo'lsalar, turmushga chiqsalar, egoni o'zi bo'lar ekanlar-da. Endi egov bo'lib turmasa bo'lmaydi-da. Egov bo'lganda qiziqarliroq, yana ham hayot jo'shqinlik bilan. Agar jimgina, spokoyn, sodda bo'lsa, unda zerikarli bo'lib, keyin kuyovlar, yigitlar chiqib ketishadi. Qani qatta bor ekan bir sho'x to'polonchilar bor. Lekinchi, mayli, hamma seriallarni ham ko'p o'rnida chiroyli ketyapti. Siz menga aytingchi, o'zi hayotingizning oxiri nima bilan? Shu bilan sekin tugaydi. Men jonim bilan hozir hayotimni oxirini filmidagini aytdim. Kechirasiz. Iskanja serialini aytyapman. Da, Muhabbat opa, Iskanja serialidagi hayotimni aytishim mumkin, lekin qizig'i qolmaydi de, shunisi bor. Lekin jarayonlar juda ham ko'p, rivojlanishi juda ham ko'p, chunki aynan shu serialni o'zida mana hozir ham kelayotgan paytda tomoshabinlarni o'zi gapirishdi. Boshqa serial, boshqa filmlarda chiqmagan katta piton ilon aktrisani ustida yotib, emaylab o'rnashgan. Voy. Bu yagona serial bo'lsa kerak, Iskanja serial. Nilfarxon, men uzr so'rayman. O'sha eng uzun piton endi sizni ko'rib nazarimda qochib ketdi-yu. Biz dugonamiz-ku, bir-birimizni xafa qilmaymiz. Bir-birimizni tushundik. Bir-birligini chaqishmaydi ular. Chin ma'noda Shavkatjon. Endi siz ham mana shu mashaqqatli mehnatdasiz, Nafisaxon, siz ham hammamiz ham san'atni ichidagi inson, lekin haqiqatan ham tam beradigan jihatim shundoq ilon o'rmalaganda uni o'zi otini eshitganingizdan inson cho'chiydi. Junchikib ketadi-da, lekin haqiqatan men ham judayam hatto ketib orada tishlab olmoqchi bo'ldi. Buni operator ham ko'rgan, o'sha yerda turgan kadr ortidagi ijodkorlar ham ko'rishdi. O'sha payt shuni kelib tishlab turganda o'zi poylayman degan paytda o'sha ilonni egasi tortib oldi. Operator Mirjalol ham aytdilar, "Oling tez" dedilar, ovolishdi. Lekin haqiqatan ham chunki u tishlab oladi, qorni och holatga kelgan. Nimaga qornini to'yg'izib kelmadingiz desa, harakatlanmaydi qorni to'q bo'lgan holatda. Sizga harakatlanish kerak. Yo, agar tishlab olganda ham ilon aniq o'lardi o'sha payt. Ilon o'larmidi? Nafisaxon. Voy xudo. A nima bu ko'ngil bilan iskanja, ya ilon bilan chayonmi deyman? Madam, lekin boydan beri amma hamma shunaqami, ammalar shunaqa bo'ladimi deb mana Shokatam gapirdilar. Men tushunmadim. Nimaga unaqa deysiz? Ey, qo'ling singir, nega otasan? Ey, Nilufar. Axtingiz kelib qoldi. Ataylab qani olib kelib bering bu yoqqa, sovunimni bering bu yoqqa. Bering bu yoqqa sovunimni dedim. Daryo ne daryo? Voy! Madaniyatsiz. Ne qarang? Ey sinim. Madaniyatli ish qildingiz. Siz serialni ish bilib turasiz, bodomni ish bilib turasiz. So'ramaysiz. Yo, nimaga siz qanaqa yigitsiz ilvomadingiz otgan narsa. Mana shuni ham tekshirib ko'rdim. Malijiyan kerak emas. Lalayib o'tirarkanmisiz? Yo, mayli, tirvomiyasiz. Shartdan bundoq qilib turib. Bodomni ham ilmaydi, nazarga ham ilmaydi. Hech narsani ilmasalar, unda qanaqa bu kuyovga kandidatura bo'lib ketdi. Hozirdan narsa otsa, bular to'ydan keyin nima qiladi? Shlaka blog otsa kerak bir-biriga. Voy, pul narsa ko'chirib, narsa tugul. Yo'q, otadigan odam hamma narsani otadi. Pul ham otishi mumkin, baxt ham otishi mumkin, omad ham otishi mumkin. Pulimiz yetarli. Otmanglar bir-biringizga. Pulimiz yetarli. Xo'p, mehr muhabbat otinglar biz tarafga. Rozimiz. Hayr ham gapirsin. Endi bu yerda ammajonimiz to'xtamasdan gapiryapti, bizga gap qolmadi. Ammajon endi Gulyoraxonga ham bir og'iz gap berdi. Gulyora gapirmaydi, bizda de kelin umuman bizani. Nimaga kelganiga o'zi hayron bo'lsan, Gulyora kelin gapirmaydi. Gulyora erga demoqchimi? O'zi bormi yo'qmi bilinglar? Qizimiz ornomusli iboli xayoli gapiradi. Bechora qizi qo'rqitib kelganman, deng yo'lda gapirmaysan-da. Hozir mendan kattayib qolasiz, keyingi odamlar sizga uchadi. Umringda ko'rdana ko'rganmisan? Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmat. Salaz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Tabiatan qizlar otasini ko'rib, akalarini, amaki tog'alarini ko'rib, Robbim Allohim, menga ham xuddi shu tarzdagi ilohim inson nasib qilsin deb yaratgandan so'rar ekanda, sizni o'zingizga tabiatan qanday umr yo'ldoshi endi so'rayapsiz va kimlar yoqadi?
qanday insonlar to'g'rirog'i? Birinchi o'rinda ota-onasini hurmat qiladigan, ichmaydigan, chekmaydigan. Aha. Aqlli, xushli. Aqlli, xushli. Shavkatjon, Nafisaxon, endichi, hamma masalani bir tomonga surib aytadigan bo'lsak o'zi, sizlar keyin turmush qurgandan keyin ham, endi men Usmonjonga qarab turibman-da, yoqdi qiz, to'g'risini. Endi biz ham sezamiz-ku, To'xtamir aka, Amina opa, kelib shu hayotiga aralasha berasizlarmi? Yo'q, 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 aralashmaymiz. U uchun yo'q, aralashilmaydi, bizani o'zimizni oilamiz, o'zimiz bilan ovoragarchilik bo'ladi. Agar lekin qo'l ko'tarib qiz bolaga, ayol kishiga yo'q, urush emas-ku. Qo'l ko'tarilsa, umuman hech qachon ayol zotiga qiz bolaga qo'l ko'tarish kerak emas. Ne, qo'l ko'tarmaydi degan kasalmi? Yo'q, urmaydi, urmaydi. To'xta Murat akaning gaplarini hazm qilish uchun yaxshigina shu boy hayotiy, to'xta Murat aka, insonda xazina bo'lishi kerak. Xo'sh, Hanil Farxon. Mana hozir syomka ham qualilik modadaku, hozir trendda yor-yor ko'rsatuv, trendda iskanja seriali. Bitta mana videoga olamiz, mana. Yaqinda suratingni butun shaharga yopishtirib tashlashganini ko'rgan edim. Tagiga uni politsiya qidiryapti, kimki topib bersa mukofotlanadi deb yozib qo'yilgan edi. Ko'p xonadonlarga borganimizda yor-yor ko'rsatuvni ko'rayotgan bo'lishadi va albatta ushbu ko'rsatuv orqali ko'pchilik baxtini topib ketdi. To'g'risini aytsam, endi uylanish niyatim yo'q. Xudoga shukr, dunyoda eng baxtli otaman, dunyodagi eng Men kelinimni his qildim. Kelin poshsham, men bor ekanman va umuman o'zi kelin poshalarki bor, tinch bo'linglar. Hammasini joy-joyiga qo'yamiz. Shu fursatdan foydalanib faqatgina yoshlarimizga, endi turmush qurayotgan aziz ukalarimiz, singillarimizga faqatgina baxt tilab qolamiz. Qo'sha qaringlar. Yor-yor ko'rsatuvga esa omad. Shunchaki bayram hazili qilmoqchi edi. Nafisaxon ranglarini qaranglar. Voy, xuddi xayollarda hozir o'ylanib ketadiganda Nafisaxon. Ha, biz nima qilib turibmiz? Ha, Usmonjonga deng-da. Usmonjon. Mana topildi-yu mana kelin. Usmonjonga aytding. Ha. Bunda yaxshi qiziqqatdan topasiz. Mana qarang, kam gap o'tirishini qarang, mana yerga qarab o'tirib. Voy, menga yoqmadi umuman kuyovlar. Umuman yo'q. Bitta bodomni ibola olmasa, o'tirsa, ammasi bilan xolasi bilan yashaymanmi? Deb o'tirgan kuyovdan tavba qildim. Sizga buyursa. Azizlar, men bularni to'xtatmasam, ishoninglar hali beriga bularni. Kelar yo'q, o'zi ketar. To'g'rimi? Dil Farxon, bitta darsga ajoyib jamlanma. Sizlarda-chi, shov-shuv bo'yotgan bu sovg'a bu yerga berib yuboraymi? Sizga Umumangam, rahmat. Shov shu bo'yotgan sovg'a Andijon paypog'i bormi? Mana. Shuddami? Menga 3ta kerak. Butun oila uchun bu. Oh, oh, butun oila uchun. 1 yillik umuman paypoq sotib olmaysizlar, hamma gaspatdan bor bu yerda. Hali hammasi emas, Vantetdan ham ajoyib shirinliklar bo'lsin. Shirinroq bo'lsin. Hayotimiz shirin bo'lsin. Hamma tomonlama. Hayotingiz shirin bo'lsin. Shirin bo'lsin sizning tilingiz. O'zi shirinman, lekin prosta shiringa shirin, achchiqqa achchiq. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Albatta, sizlar qaysi serialda bo'lmanglar, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz va unutmanglar, o'sha gap yor-yordan kinda turasizlar, sog' bo'linglar. Dasturimiz davom etadi azizlar. Demak, yana bir kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Kim deysizmi? Ular ham sizlarga yaxshi tanish. Nazar va Sarvinosxon Toshkent shahridan turmushga chiqmagan, yoshi 18 da. Har sohadan bir shingil deganlaridek aktrisa va model. Kelinlikka da'vogar bu ishtirokchimizni siz Iskanja seriali orqali juda yaxshi taniysiz. Har qanday g'alaba harakatdan boshlanadi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i jiddiy, mehribon, har qanday vaziyatda ham ayolini tushunadigan inson bo'lishini istaydi. Voy, namuncha chiroyli yigitlar kelibdi ona. Qizim, xuni yigitlar keladi, bormaymanmish. Ha, bizaga faqat chiroylilar keladi. Chiroyini qara. Voy, dekkina ekan. Aylanaysizlardan. Qizimni bugun olib keldim. Xo'sh, Sarvinosxon, o'zingizga keladigan bo'lsak, qizim, insonni mana shu ulkan bir niyati bo'ladi-da. Ayniqsa qizlarni, Shavkatjon, tunda Xudodan so'raydigan o'zlarining bir niyatlari bo'ladi, chiroyli niyatlari. Chunki boshimizdan o'tgan. Qanday niyatlar qilasiz? Yaxshi bir oilaga kelin bo'lib tushish. Amin. Ilohim. Yana? Xo'sh, yana? Yana men aktrisa modelman. Katta cho'qqilarga erishish albatta. Endi Xudo xohlasa, chin dildan ko'ngilga qarab ish tutamiz, ha? Xudo xohlasa. Savol beramiz, Usmonjon. Endi qanaqa tushunasiz? Endi qiziq savol-da. Sochingizni hech qachon kesib,
Ana boshqacha har xil ranglarga bo'yab tashlamaysizmi? Yo'q, endi unaqa qilmayman. Siz nima tishi bo'ladi agar? Ana, diplomatiya. Kelajak turmush o'rtog'im nima desalar, shu bo'ladi. Agar Shoirxon yaxshi tarbiyalab. Meni onajon desa bo'ldi, qizim ham ko'ngandek bo'lib qoldimi? Ana. Aynan, qizimdan. Endi oxirgi savolim, agar shunisiga ham to'g'ri javob bersa, onajon. Faqat noto'g'ri tushunmay savolim, endi oyingizlar boshda gapirib tashlaganlar uchun bu savolni beraman. Oilada to'ydan keyin kim aytgani bo'ladi, menimi yo sizmi? Meni aytganim bo'ladi. Voy, yo'q, shunaqa bo'ladi. Qaynanamiki. Voy o'zasi, voy asan. Ya Usmonjonni bergan savoliga qaraganda bu qiz yoqib qoldi. Yo, unda deish kerakdi. Siz ham davolashasiz, siz ham davolashasiz. Ya, ya, to'g'ri, yo, yaxshi, javob berdi. Yaxshi. Nazarimda bundan a'lo hayotni siyratlari, suratlari bo'lmasa kerak haqiqatan ham. Biz ayollar qanchalik qaysi bir jamiyatni, qaysi bo'g'inda xizmat qilmaylik. Lekin uyda baribir hazrat erkaklarimizni gapi-gap, so'zi-so'z. Chunki sharqda biz mana shu taqdirga ko'ngan ayollarmiz va hech qachon kam bo'lmagan millatmiz. Shoiraxon, albatta mana shunday ajoyib qizni o'stirganingiz uchun sizga ham rahmat. Biz quruq qo'ymaymiz, marhamat. Biletidan sizga ajoyib jamlanma. Va albatta Vanted shirinliklarini ham sizlarga taqdim etamiz. Biletidan ajoyib yana sovg'alarimiz sizlarga va albatta mana marhamat, Vanted shirinliklari ham. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Ilohim qizingizning baxti tezroq ochilib ketsin. Mayli, rahmat. Azizlar, demak, bugungi bayram dasturimiz davom etyapti. Nafisaxon, Shavkatjon, Usmonjon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Nafisaxon, xo'sh, endi mana hozir hamma qizlarimizni ko'rdingiz. Men o'ylaymanki, bir-biridan yaxshi qizlar lekin. Hammasi chiroyli, odobli, aqlli, qarang. Hammasi menga yoqdi. Ammalari xolalardan tashqari faqat. Ammalari xolalardan tashqari qizlarni hammasi menga yoqdi. Bittasini onasi ham yoqdi. Ha, bu ona oxirgi ona juda ham yoqdi. Qarang, shirin so'zlilarni bo'lar ekan-u, baqir chaqir qilmasdan, to'g'rimi? Oldingi ammalachi to'yda ham janjal chiqarish mumkin. Ha, yo'q, yo'q, qo'rqaman ulardan. Xo'sh, Usmonjon, o'zim o'rgilay bo'ylaringdan bolam. Qani mikrofonni olingchi, gapiring. Endi bu umr savdosida. Ha. Sochi hozir bittada ko'rib uylanib ketsa ham bo'ladi, lekin ertaga o'sha yashaydigan odam qiynaladi yillar davomida. Masalan, o'sha birini boy o'yiz aytdingiz-ku, birini ko'rib sabr qilsang, ikkinchisini ko'rib shukr qil deb. Endi hammalarni hisobga olmaganda qizlar bilmadim endi o'zini tutishi, ligosi, hayosi, madaniyati hammasi yoqdi, hamma qizlar. O'sha orasidan bittasi bor o'yi, o'sha to'rtasini bir gapishib olsam. Ana! Ana! Menga o'sha qaysi qizni tanlasam ham yoqsa ham birinchi o'rinda onamlarga. Onamlarga yoqsa bo'ldi. Ay, rahmat o'g'lim. Shunaqa deyishim bilardim. Ana bo'lmasa. Senga yoqqani menga ham yoqadi de. Ana bo'lmasa. Yashanglar. Azizlar, haqiqatan ham men bugun boshqacha dam oldim. Amina pas sizchi. Dam oldim. To'xta bir tikasizchi. Hali ham damdimi? Men ataylab shu uchun so'ngida olib turaman to'xta bir takamni. Azizlar, bugun garchi iskanjada ishlasak-da, ammo Qodirxondek, mag'rur turib bugun ko'nglimiz uchun bayram qildik. Nima bo'lganda ham, har doim insonlar ko'nglimiz uchun yashashni, ko'nglimiz uchun bayram qilishlarini unutmasligimiz kerak. Marhamat, Doktor Murat aka. Qani, bismillah. Biz hech kimni xato qilmaymiz. Belitadan ajoyib jamlanmalarimiz. Bir yil kafolati bilan. Shu odatlarim bor. Bu dargohdan hech kim norozi bo'lib ketmagan. Marhamat, To'xta Murod aka, yana bor hali sovg'alaringiz. Yana sovg'a bor mana yana. Vanted shirinliklari ham albatta xalqimizning. Sizlarga. Sevimli aktyor, aktrisalar va rejissyorlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Bugun xalqimizga ulashgan kosa tagidagi nimkosa ma'naviyat va ma'rifat uchun tashakkur. Sog' bo'linglar. Azizlar, siz bilasiz, dushanba, seshanba kunlari 2 soatdan hattoki
efirde bana şu Qodirxon seriali ketadi. Çünkü halkımızın hakikatten ham bu en ko'ngliga yakın ko'rsatuvlardan biriga aylandi ve tomosha qilishyapti. Demek dushanba, seshanba kunlari mazza qilib sizni aynan bitta qismini berib ikkinchi qismini boshqa kunga o'tkazmaslik uchun aynan ikki qismni baravariga 2 soat tomosha qilyapsiz. Va aynan hech kimni xafa qilmagan holda chorshanba, payshanba kunlari esa ko'ngilni tomosha qilishyapti va keyingi kunlarda esa iskanjani mazza qilib tomosha qilyapsizlar. Bu ham bo'lsa faqat sizni, siz aziz muxlislarni hurmatingiz ve ko'nglingiz uchun. Biz ise dasturimizni aynı mana şu yerde bayram dasturimizni nihoyasiga yetganligini ta'kidlab o'tamiz ve eslatib o'taman azizlar hamkorlarimizni aslo unutganimiz yo'q. Va albatta ajoyib liboslarni bizga taqdim etgan Volidam liboslar do'koniga, Vantage shirinliklariga va albatta bizni hamkorimiz Belitaga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Albatta bugünkü meni imijimni yaratgan inson ham esimdan chiqqani yo'q. Demek Narayan salonu stilisti Shahnoza xonga chuqur minnatdorchilik bildiramiz va xayrlashamiz Omid opa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Ha azizlar, har doim ham hayotingiz balkim iskanjada bo'lsa, mana shu narsadan sekingina chiqib ketib, ko'ngil uchun bayram qilib, har qanday vaziyatda ham Qodirxondek salobatli, salohiyatli yashash hammamizga nasib etsin deb. Seriallar bo'ladimi, ko'rsatuvlar bo'ladimi, hamma-hammasida eng muhimi insonning ko'ngli yotganligini unutmasangiz bo'lgani. Chunki hayot, Nadar Dumbadze aytganidek, juda ham murakkab. Uni bitta insonning vujudida turishi qiyin. Agarda bu yurakni sen, men va u suyab yashasak, insonga yashash oson kechadi. Ko'p emas. Ertangi didor qadar omon bo'ling azizlar.